bir askerimiz şahit bo'layotgan bo'lsa, ha, vatan uchun shahid degan birinchidan nomga loyiq u. O'sha nomga loyiq, biz o'sha nomni bermasak bir. Bunga pul kerakmi, davlatdan kerak emas. To'g'rimi? Ikkinchisi, shahid bo'lgan askarimizni qabr, umuman dafn marosimida uni tobutiga biz nima uchun bayroq taqmaymiz? Bunga pul kerak, bunga pul kerak emas. Endi bitta bayroq topib beradi-ku. Qachonki bilib qo'ying, qachonki millati va davlati uchun o'lish orzusidagi mücadele qilib, kurashda düşman bilan kurashda o'lish orzusiga aylangan askarlar paydo bo'lmas ekan, millati va davlati xotirjam uxlashga haqqi yo'q.